Ular maniki Rustam akam, bugun Sport Farruh akam, Yo'ldosh akam, hammamiz o'zbeklar bir bo'lib, Xudo xohlasa Sankt-Peterburgda, Rossiyada aylanib yuribmiz. Misol Yo'ldosh akam to'rtta oshxonasi bor, o'zbeklarga ha qo'ldan kelgancha yordam beradi. Rustam aka ham xuddi shunaqa. Rustam akani tanimagan musofirda o'zi yo'q. Men ham oldida yurganimda juda ko'pchilik "Rustam aka, shunaqa problema bor, yordam bering, aka, rahmat" deb o'tib ketadi. Bolalarga shukur. Farruh akani hammalaring taniysizlar. Sportga o'zi hissasini qo'shayotgan sport kanalining eng katta egasi. Jonlarim sog' bo'lsin. Endi men o'zim tanishtirishim sizlarga shart emas. O'zi qilar ishtiha bo'lganman. Maniki Bizlar o'zbek milliy taomlarini Rossiyada, Sankt-Peterburgda tanitib yuribmiz. Shunaqa. Jonlaring sog' bo'lsin, barakasini bersin. Ikkita, uchta to'qqizda yuribmiz, Xudo xohlasa. Voh, mazza atmosferaga вообще gap yo'q. Xuddi мультик ka tushib qolganman boru, mashalloh. Do'stlar, musofirdagilar.